Узмир ва минор каналы тақдим етеді. Есімді қата біз езардік қар бір сөзді. Мәртіп айты достларым біліп көчеді. Шонге чүшін чәкі дайдып еллер өткені. Сезілмәсін мазыл сарыптады. Вақт кеч күні айамастан бе шаққат қарытады. Бұрытлар тарқады мәнен келді. Құшлер сайрады кімлеріні тұпіштір. Құфа кімлеріні айрады. Кече оқыген қызларге өкін башпан салуын. Чүнке енді мәртіп қайыр кәтті қайотке салауын. Бұрытылген сұрдашлар қатты көпі дашларым. Ва қар кем ұз қақыда қай ғұрышлар. Енді башланар фақаны болалик. Достларың бітті қабар біз түгедік. Яңгі нотан ішлер саңге яқырала көкедік. Ескі қайотымдан бәлкі қайолым көген білік. Nokia'da bulsa ham videoga sarlab qo'ygan manovami seni topshirishda tan olaman kim bo'lardim. Nokia'da screenshot qilishni faqat man bilardim. Esimda erta turish uchun internetdan o'zimni tiyishib ko'rardik. Dastam qochganlarni kalta kiyishib so'rardik. Har xil bahonalar uyga javob berishin o'qituvchini umid qilardik. O'zaro kelishib 6 soat degan deyarli davomasdan hatto ochmaganim bufetdan qarzga sinf rahbari bizni nimalardir qilib ko'ndir. Kim birinchi borsa siz da'vat qilib qo'yardi ko'ndir. Onda sonda qo'shni sinf bilan o'ynab yetdiriz va sehrgarlik bo'lib tuyulardi bizga. Keyintiriz navbatga hozirgidan ko'ra biz beg'ubor tuyulardik. Kim sigaret chiqsa san tez o'lasan deb kulardik. Hech qanaqa telegrammas aketa so'zlardik. Vaqti kelsa o'qituvchini ham kuldirib yaxshiroq diskameyka bizga begona divan. Anketachi bizni topsam anketalarni so'rayman. Esimda kundalikni hamma yashirgan o'sha paytlar. Bitta mar topmaguncha bir-birimizni ayblab bori java o'yin sefaru yokachka degan saytlar. Esimda ummonni bolalar yoqtirmagan o'sha paytlar. Beg'ubor sutkalarda qor o'ynab kurtkalarda yurardik. Eski havo rang sovet mashrutkalarda zebra ruchkalarda zvonok qutqarardi. Esimda endi ochilgan edi paynet butkalarda sevgi izhor qilishlar unutilmas ay bo'gandi. Ko'z oldimizda o'sgan nechta qizlar hay bo'gandi. Statuslar qo'yish uchun o'kri degan sayt bo'lardi. Toki aql kirganida hamma yurak may bo'gandi. Hatto bizga begona bo'lgan.